Xo'sh, yangi mavzu qism, foiz, nisbat va proporsiya. Birinchi misolda 15 ning 3/5 qismini toping deyapti. Bitta buni 3x u 5x bo'ladigan bo'lsa, bitta 3x ni toping deyapti. 5x 15 ga teng bo'ladi. Ya'ni 5x teng 15 bo'lsa, x qiymati teng bo'ladi 3 ga. 3 teng bo'ladi. Endi bitta 3x teng so'radigani uchun, endi bitta 3x qiymatini topish uchun 3 ga ko'paytiramiz. X o'rniga qiymati 3. 3 ni qo'yadigan bo'lsak 9. C javobi berilgan ekan. Ikkinchi misolda mahsulot 12% ga arzonlashib 19.800 so'm bo'ldi. Uning dastlabki narxini toping deyapti. Bitta mahsulot kamaygan. A sonni foiz kamaytirish. A sonni p foizga kamaytirish formulasi bor. Bu A ko'paygan 1 minusdan pi taqsim 100. Ya'ni A son A ko'paygan 1 minusdan pi taqsim 100. Bu teng bo'ladi 19.800 so'mga. Bitta pi 12 ga teng. 12%. Endi topadigan bu A dastlabki narxi. A bitta dastlabki narxi bo'lgani uchun, xo'sh, A ko'paygan 12 taqsim 100. Taqsim 100. Buni bo'ladigan bo'lsak, 4 ga bo'lsak, 3 taqsim 25. Demak, 1 minusdan 3 taqsim 25 teng bo'ladi A ko'paygan 22 taqsim 25. Endi A ko'paygan 22 taqsim 25 ni 19.800 so'mga tenglaymiz. Bitta A ni qiymati teng bo'ladi. A teng bo'ladi 25 taqsim 22 ko'paygan 19.800. Xo'sh, ko'paytiradigan bo'lsak 22 bilan 19.800 qisqarsa 900 qoladi. 900 ga 22 ni ko'paytirsak 22.500. 22.500 B javobda berilgan ekan. Xo'sh, 320 sonini 15% ni toping deyapti. Bu 320 100% bo'lsa, 100% bo'ladigan bo'lsa, xo'sh, buni 15% x bo'ladi. Endi proporsiya qilsak 100 ni x ni 100 ga ko'paytiramiz. 15 ni 320 ga ko'paytiramiz. Keyin tenglab qo'yamiz ikkalasini. 100 ko'paygan x teng bo'ladi 320 ko'paygan 15 ga.
bitta 0 bilan qisqartirib yuboradigan bo'lsak, 15 bilan 10 qisqartirsak 5 ga, bu yerda 3 qoladi. Bu yerda 2 qoladi. 32 bilan 2 qisqarsam bu yerda 16. X qiymati teng bo'ladi 48 ga. C javobni berilgan ekan. 4-misolda proporsiyani noma'lum hadini toping deyapti ekan. 12 taqsim 21 teng bo'ladi 8 taqsim x ga. Endi 12 bilan 21 da 3 ga qisqartiradigan bo'lsak, bu yerda 4 qoladi. 21 da 3 ga bo'ladigan bo'lsak, bu yerda 7 qoladi. 4 bilan 8 ga ham qisqartiradigan bo'lsak, bu yerda 2 qoladi. Endi proporsiya qilsak, x qiymati teng bo'ladi 4 ko'paygan 2 bo'lib, 7 ko'paygan 2 bo'lib, bu 14. C javob berilgan ekan. Xo'sh, 5-misolda sinfda 18 ta o'g'il bola o'qiydi va agar qizlar sinf o'quvchilarining 40% ni tashkil qilsa, sinfda nechta bola o'qiydi deyapti ekan. Bu yerda 18 plyusdan q, bu yerda qizlar 18 plyusdan q teng 100% bo'lsa, q 40%, ya'ni qizlarga 40% ni tashkil qilsa, endi bular proporsiya qilamiz. 18 plyusdan q ko'paygan 40 teng 100 ko'paygan q ga. Endi 40 bilan 100 ni qisqartiradigan bo'lsak, 18 plyusdan q ko'paygan 2 teng 5 ko'paygan q ga. Endi qni bu tomonga bo'lish qilib, 2 ni bu tomonga bo'lish qilib olib o'tsak, 18 plyusdan q plyusdan 1 teng 5 taqsim 2 bo'ldi. Endi bu yerda 1 ni bu tomonga olib olsam, ayirish qilib olib olsam, 18 taqsim q teng bo'ladi 3 taqsim 2 ga. Endi bu yerda 3 bilan 18 ni qisqartirsam 6 taqsim q teng 1 taqsim 2 bo'ldi. 2 ni tomonga ko'paytirish qilib proporsiya qo'yardim. Xullas, q ni qiymati teng bo'ldi 12 ga. Endi qizlar 12 ta ekan. O'g'il bolalar 18 ta. Bular yig'indisi 30 ta bo'ladi. C javobda berilgan ekan. 6-misolda 508 jadvalning 12 ta katakchasi bo'yaldi. Jadvalda necha foizi bo'yalgan deyapti. Endi 508 jadval nechta katakcha borligini bilish uchun ikkalasini ko'paytirsak 40. Demak 40 ta katakcha bor. 40 tadan 12 tasi bo'yalibdi. Demak bu yerda 40 100% bo'lsa, endi bu yerda 12 tasi x foiz bo'ladi. Endi ikkalasini proporsiya qiladigan bo'lsak, 40 ko'paygan x teng bo'ladi 12 ko'paygan 100 ga. Ko'paygan 100. Endi 40 bilan 100 ni qisqartira oladigan bo'lsak, xo'sh, bu yerda 10 ya bu yerda 2. Bu yerda 5. Yo'q. Ya'ni x qiymati teng bo'ladi 12 ko'paygan 100 taqsim 40 ga. Endi bitta 0 qisqarib ketsa, bitta 0 qisqarib ketsa, 4 bilan 12 ni qisqartiradigan bo'lsak, bu yerda 3 qoladi. 3 ga 10 ni ko'paytiradigan bo'lsak, bu yerda 30. Ya'ni 30% ni tashkil qilar ekan. Xo'sh, 7-misolda 400 metr 1 kilometr qanday qismini tashkil qiladi deyapti. 1 kilometr teng bo'ladi 1000 metrga. 1000 metrga teng bo'lsa, endi bitta 1000 metr 100%. Endi 400 metr